yangi seminarimizda dolzarb mavzular qo'yilgan. Mana yuqorida singlimiz ajoyib bir ziyoratgoh haqida, qadam joyi haqida o'zining fikrlarini aytib o'tdi. Yana sanoqli kunlardan so'ng eng ulug' va eng aziz bayram O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 29 yilligini keng nishonlaymiz. Shu munosabat bilan joylarda turli madaniy ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi Sharof Rashidov tuman bo'linmasi tomonidan tashkil etilgan tadbir Sharof Rashidov tuman madaniy meroslari va muqaddas qadamjonlari mavzusida onlayn tarzda o'tkazildi. Unda tuman hokimining yoshlar masalalari bo'yicha o'rinbosari, tuman xalq ta'limi bo'limi mudiri o'rinbosarlari, barcha umumta'lim maktablarining tarix fani o'qituvchilari onlayn tarzda ishtirok etdilar. Unda asosiy e'tibor tuman hududidagi ziyoratgohlarni o'rganish, ular xususidagi ma'lumotlarni o'quvchi yoshlarga yetkazish masalalariga qaratildi. Bugungi konferensiyamizning asosiy maqsadi mana shu tumanimizdagi ziyoratgohlarni o'rganish, ularni yoshlarimiz ongiga singdirish, ularning mana shu ziyoratgohlar haqida ma'lumotlar berish va kelgusida ziyoratgohlarimiz haqida darslarda o'tishda mana shu maqsad qilib olgan edik va bugungi konferensiyamizda ko'proq bizaga ko'maklashdi mana shu xalq ta'lim bo'limining o'qituvchilari, xalq ta'lim bo'limining xodimlari, metodistlari, ya'ni o'sha gumanitar fan metodisti Aral va Yunus opa juda ham yaxshi takliflar bilan chiqishdi. Albatta, bugungi bo'lgan takliflarni biz qo'llab-quvvatlaymiz va kelgusida mana shu ziyoratgohlar haqida bo'ladigan ma'lumotlar haqida broshyuralar tayyorlab, kelgusida maktablarga, tumanlarimizga, viloyatimiz miqyosida tayyorlab, chop etishda amaliy yordam beramiz. Darhaqiqat, bu yilgi istiqlolning 29 yilligini Sen qudrat manbai, saodat maskani jonajon O'zbekistonim shiori ostida nishonlaymiz. O'tkazilayotgan bu kabi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar esa ota-bobolarimizdan qolgan boy madaniy merosni asrab-avaylash va ularni chuqur tadqiq etish, o'nib o'sib kelayotgan yosh avlod qalbi va ongiga singdirish, bu jarayonda o'qituvchilarning o'zaro tajriba almashishlarini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Har bir inson avvalambor o'zi tarixini bilmasdan turib, o'zgalar tarixini bila olmaydi. Ayniqsa biz yosh avlodni tarbiyalashda, mana shu tumanimizdagi maktab o'quvchilariga tarix sahifalarini o'qitishda, ularni o'rganishda, mana shu tumanimizda joylashgan ziyoratgohlar qadam joylarini o'rganish eng asosiy vazifalarimizdan biri bo'lmog'i kerak. Ayniqsa mana bugun aytdi, eng katta ziyoratgohlarimiz Qulpisar yoki boy aytganimizdek Parpa ota avliyo, ana bu ziyoratgohlarimizga yoshlarimiz borib, u yerda tarixini o'rganib, ular ota-onalar bilan borga borib ziyorat qoidalarini o'rgansa, menimcha ularning ma'naviyatiga juda ham ijobiy ta'sir qiladi. Ayniqsa biz mana shu yoshlarimizni ma'naviyatini yuksaltirish maqsadida bu ziyoratgohlarni har bir joyida kerak bo'lsa ochiq darslar tashkil qilib, shu ochiq darslarda o'quvchilarni o'zlari mana pandemiya tugagandan keyin borib, qatnashib, tarix fani o'qituvchilari ularga mana shu ziyoratgohlarning tarixi, uning kelib chiqishi, u yerdagi demak mana shu odamlarning bu ziyoratgohga bo'lgan munosabati, nima uchun bu ziyoratgohlarda odamlar kelib ziyorat qilyapti, ana shularni asl ma'nosini yoshlarga tushuntirib berish menimcha bugungi kunning asosiy vazifalaridan biri bo'lmog'i kerak. Biz bundan keyin ham o'zimizni rejalarimizda mana shu ziyoratgohlarga faqat shu Ravat hududida emas, balki mana shu tumanimizdagi boshqa maktablarni ham tarix o'qituvchilari hamkorligida shu ziyoratgohlarga borib, o'quvchilarga mana shu ziyoratgohlardagi boy merosimizni tushuntirishni yo'lga qo'yishga harakat qilamiz. Bu albatta yoshlarimizni bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilishda ham hamda ular o'zimizni tariximizni bilishda ham juda katta ahamiyatga ega bo'lib qoladi degan umiddaman. O'zaro savol-javob, qizg'in bahs va munozaralarga boy bo'lgan onlayn konferensiya ishtirokchilari Sharof Rashidov tumanidagi madaniy meroslar, ularning bugungi holati va tarixiga oid ma'lumotlarga ega bo'ldilar.